Hammaga assalomu alaykum obunachilar. Yana uchrashuvlar bilan sen bo'l. Obunachilar, yaxshimisizlar? Holatlar yaxshimi? Yaxshimisizlar obunachilar? Obunachilar, bugun sizlarga Classic PUBG qanday yuklash o'rgatib o'taman. Undan oldin kanalga obuna bo'lib, obunacha ham bosib, like ham bosib qo'yinglar. Obunachilar, like bosib, obuna bossanglar xursand bo'lardim. Hozir sizlarga Classic PUBG qanday Classic PUBG yuklashni o'rgataman. Ketdi unda. Obunachilar, birinchi navbatda o'zi oson, juda ham oson. Classic PUBG yuklash uncha narsalar ketmaydi. Uncha muncha narsa VPN, PP unaqa narsalar, VPN kerak bo'ladi. Endi unaqa narsalar, masalan, tap tep tep degan, chap tap, tap tap degan ilova, ular unaqa narsalar kerak emas. Google qaranglar, oson obunachilar. Hammada bilaman, hammada bilaman, Google Play bo'ladi. Mana Google Play, mana Google Play kirasizlar obunachilar, mana Google Play. Hammada Google Play bo'ladi. Men bilaman, ha, hammasini bilaman, Google Play bo'ladi va o'shanga bitta kirasizlar, mana u, короче, поиск joyi bu, mana bu yerda поиск mana. Mana поиск degan joyi bor. Поиск degan joyga qidiruv degan bu joyga yozasizlar. Короче, Quark VPN deb bosinglar mana. Xuddi nom bilan yozinglar mana. Xuddi nom bilan yozinglar mana, xuddi ana shunday. Ana xuddi ana shunday yozinglar, Quark VPN deb chiqib keladi. Birinchi ilova. Mana shu, ana shu birinchi turgan ilova. Ana shunga bitta bosasizlar. Postlarimizni qo'yib olib, oktirga bosasizlar. Oktirga bosasizlar, kutib turasizlar, загрузка bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar obunachilar. Albatta, o'ygacha 50 ta bo'lishimiz kerak yangi kecha. Qani? Bo'ldi. Qani obunachilar, birinchi, endi birinchi navbatda mana shu, mana shu, nima desam, shu u, yo'q, ana shunda umni, yo'q, ha, umni подключение degan narsa chiqadi. Ya'ni qaysi serverga o'tasan deyapti. Sizlar qaysi o'sha bitta bosasizlar va bitta X ham bosib va eng pastga, eng past, pastda, eng pastga mana Koreya. Koreyani bosasizlar va minus to'qqiz degan yaxshi ishlaydi, zo'r ishlaydi minus. Ana shuni bitta minus to'qqiz deganni bosasizlar, minus to'qqiz. Minus to'qqiz ko'ryapsizlarmi o'g'illar? Mana tushunmaganlar uchun mana yana bitta. Mana minus to'qqiz ko'ryapsizlarmi? Ana shuni endi u buni o'zini bosmaysizlar, mana uni bosasizlar. Aynan mana shuni. Ana shu tugmachani bosasizlar. Bitta bossanglar, ana shu oyna paydo bo'ladi hozir. Bitta video ko'rasizlar. 5 sekund. Bo'ldi, obunachilar, mana minus to'qqiz. Endi ana shu xuddi ana shu oyna chiqmaydi. Mana koreyskiy yuklab, mana koreyskiy bo'ldi. Ki mana shu tugmachani bosasizlar, mana shu tugmachani. Yo'q shu tugmachasini. Bitta bosasizlar va yo'qiladi. Bitta video xuddi ana shu video chiqadi 5 sekundlik. Yo'qiladi obunachilar. Xuddi shunaqa 5 sekundlik video chiqadi va o'shani o'tkazib va ana shu yonadi, yonadi o'sha VPNlaringiz. VPN yongandan keyin mana hozir sizlarga o'rgatib o'taman. Mana bundoq qilib, bundoq yoqasizlar. 30 minut tanlaysizlar albatta. Ko'p kutib turamiz, kutib turamiz obunachilar, kutib o'tiramiz. Qachon, qachon bo'ladi endi bu? Turish kerak ekan-da buni. Bilasan. Mana shu tugmachasini bosasizlar, mana shu tugmachani, qanday obunachilar, ana shu tugmachani bosasizlar, mana. Mana u qaysi, mana u ana shu tugmachani bosasizlar, chiqadi mana. Bossanglar. Bo'ldi. Bo'ldi o'sha obunachilar. Mana qaranglar, qani u? Mana X ham bosasizlar. Ili qaranglar, yo'qasizlar, shuni bitta bosib. Bu Istanbulning sanlar. Harom, harom reklamani, harom deb hisoblayman-da reklamalarni. Bezor qilib tashlaydi. Sen odam nervisiga o'ynab. Bo'ldi obunachilar. Tiklandi VPN, mana ko'rishinglar mumkin, yondi VPN. O'zlaring ko'z oldlaring yondi. Mana kalitcha, kalitcha ko'ryapsizlarmi? Kalitcha yondi. Endi kalchonni o'sha Google Play kirasizlar, Google Playdan chiqasizlar, вообще yana yozasizlar, mana yerda yozasizlar. Endi kr PUBG, PUBG demaysizlar, PUBGni o'zini yozasizlar, kr PUBG deb yozmasdan PUBGni o'zi, PUBGni o'zini yozasizlar. PUBG mana birinchi ko'rdinglarmi, obunachilar, mana chiqib keldi o'zi. Mana, obunachilar, корейский PUBG. Установить qilib olasizlar mana. Mana, obunachilar. Bitta kirasizlar, установить qilib olib, o'sha o'ynab, mazza qilib o'ynasanglar mumkin. Ichiga zo'r, вообще gap yo'q, ichiga zo'r narsalar bor. Корейский PUBGni judayam zo'r narsalar bor. Men o'zim o'ynayman, juda ham zo'r вообще. Obunachilar, уровень lar, bir уровень, корейский PUBGda bir уровень laring 70 bo'lsa borku, zo'r akkaunt. Esik, nima desam ekan, mumiya tekinga keladi. Кейс, mumiya, oq mumiya, sariq mumiya tekinga keladi. Sizlar globalda yuziga beradi u narsani, yuziga. Tushmaydi ham yuziga, iloji unga tushadi. U прокачка lar keladi, har сезон прокачка keladi, Beryl, летник, shot keladi. U вообще zo'r, bomba корейский вообще. Ходок tekinga beradi, серебро ga olsanglar bo'ladi ходок. Obunachi, вообще global bilan albatta ulanib bo'ladi, o'ynab, do'stinglar bilan mazza qilib o'ynasanglar bo'ladi, qo'shnilar bilan bo'ladi. Корейский yuklab, globaldagi do'stlarini chaqirsanglar bo'ladi корейский dan. Lobby, любой narsa qilsanglar bo'ladi корейский. Корейский zo'r. Obunachilar, kommentariya yozib, layk va obuna bosib qo'yinglar, obunachilar. Sizga o'rgatdim albatta. Kanalga obuna, layk bosish esdan chiqmasin. Unda xayr, obunachilar, salomat bo'linglar. Video uchun kim layk bosgan bo'lsa, rahmat. Kattakon rahmat kim layk bosgan bo'lsa, kim obuna bo'lgan bo'lsa, katta rahmat. Hammaga, hammaga rahmat. Yana kutib qolaman videomdan. Keyingi videodan ko'rishguncha xayr, obunachilar. Omon bo'linglar.